Alloh taolo o'sha tanlab olgan insonlari rabboniy olim deyiladi. Rabboniy olim. Rabboniy olim degan nima degani desa, xalqni boshidan boshlab asta-sekinlik bilan tarbiyalab boruvchilarni rabboniy olim deyiladi. Alloh taolo hazratga shunaqa rabboniylik bir sifatini nasib qildi. Xalqni tahoratdan boshladilar. Erinmadilar. Tahorat to'g'risida masala so'rasa ham shu masalalarni aytaverdilar. Tahoratni bor o madrasadagi domladan so'ra demadilar. Yoki o imomlar gapirsin tahorat to'g'risidagi masalani. Namoz to'g'risidagini palonchi gapirsin demadilar. Tahoratdan o mustahab qilishdan boshlab sekin-sekin xalqni tarbiyalashga harakat qildilar. İmon e'tiqodini tarbiyalashga harakat qildilar. Juda asta-sekinlik bilan. Hikmat bilan o'sha haqiqiy o'sha rabboniy bir olimlarda topiladigan sifat bilan tarbiyalashga harakat qildim. Menimcha o'sha ancha bu ko'zlagan maqsadlarga Alloh taolo nasib ham qildi. Shu manhaj bor edi hazratda. Hazratda qo'pollik degan narsa yo'q edi. Hazratda noumidlik degan narsa yo'q edi. Eng insonlarni muvaffaqiyatsizi kim desa, bu insonlar muvaffaqiyatsizi noumid inson dedi. Gunohkor jannatga kirishi mumkin, lekin noumid inson jannatga kirmaydi. Günahkar insan hareket kılıp bir muvaffakiyetler gelişi mümkün değil. Naumit insan ona kabul müydü? Hazrette üç nakangi halkın terbiyesi de, geleceğe bir ulu bir neticeler gelişliydi. Naumitlik degen narsa yoktu. Kaçan karısı suda halası yakşı oladı, Allah halası yakşı oladı.